Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. O'zbekiston tarixi telekanalining ijodkorlari Indoneziyaning aynan ekvator chizig'ida joylashgan Pontianak shahriga keldi. Mening bu tomonim shimol, bu tomonim esa janub. Ochig'i, mana shu joydan ko'rsatuv tayyorlaymiz deb hech ham o'ylamagan edik. Mana men hozir yer sharining ikki bo'lagi tomonida turibman. Bu yerda bizga oid manbalar ham juda ham ko'p. Bugun olimlarimiz ana shular haqida hikoya qiladi. Demak, efirda ekspeditsiya ko'rsatuvi. Hind va Tinch okeanlari orasida joylashgan 17 mingta orolga yoyilgan mamlakat bu Indoneziyadir. Bu yerda 280 milliondan ortiq odam yashaydi va ularning yarmi bitta orolda istiqomat qiladi. Bu yovvoyi tabiat, ajoyib hayvonlar, qadimiy qirolliklar, qaroqchilar, mustamlakachilar va butun imperiyalar urushgan ziravorlar savdosi mamlakatidir. Ekvator chizig'ida esa Pontianak shahri joylashgan va u juda qadimiy tarixga ega. Bu yerda odamlar hatto qadimgi davr odamlari zamonida ham yashagan. Sulawesi va Borneo orollarida 10 minglab yillik eng qadimiy qoyatosh rasmlari topilgan. Keyinchalik bu yerlarga Austrones xalqlari kelgan va dengiz savdosi rivojlangan shaharlarga asos solingan. Muvaffaqiyatli geografik joylashuvi bu shaharni Xitoy va Hindiston o'rtasidagi savdo yo'llarida muhim nuqtaga aylantirdi. Bu hududda bir vaqtlar qudratli Shrivijaya va Majapahit qirolliklari gullab yashnagan. Ular orqali jahon savdosi o'tgan. Buddizm va hinduizm ulkan ibodatxonalarni qoldirgan. Borobudur va Prambanan shular jumlasidandir. Keyin islom keldi va asta-sekin mamlakatning asosiy diniga aylandi. Masjid va madrasalar qurildi. Biz O'zbekistondan bu shaharga ilk borgan sayyohlar bo'lganimiz bois bizga sertifikat va esdalik sovg'alari topshirishdi. Pontianak shahrining ekvator chizig'i ustida joylashganligi alohida bir mo'jizalardan biri sanaladi. Bu yerda mana hozir bu meni orqa tarafimda turgan bu yodgorlik mana shu ekvator chizig'ining ustida turibmiz. Mening hozir o'ng qo'l tarafim janub, chap qo'l tarafim esa shimol. Umuman qutb haqida Boburnomadan biz nimalarni bilamiz? Zahiriddin Muhammad Bobur keng qamrovli olim bo'lib, juda kuchli olim bo'ladi Zahiriddin Muhammad Bobur va shunday hozirgi Afg'oniston hududida yurganda kechalardan birida o'zini qo'shini bilan adashib qoladi. O'shanda Bobur aytadiki, qutb yulduziga qarab deydi, o'ng tomonni mo'ljallab yurib bordim dediki, haligi adashmasdan o'z manzilini to'g'ri topib borgani. Ya'ni o'sha paytlarda o'rta asrlarda yo'q bizning olimlarimiz, geograflarimiz, astronomlarimiz mana shu munajjimlarimiz yulduzlarga qarab juda ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lishgan va shu orqali sayyohlar ham o'z manzillarini topib bora bilgan. U dengiz yo'lida yuradi, okeanda, ummonda yuribdi yoki cho'li biyobonda yuribdi. Hozirgi aytganimizga bittagina Bobur misolda. Endi bu yerga qarasangiz, mana bu hamma tepaga qaraymiz, mana juda ham bir ajoyib muzeyki, muzey bilan birgalikda ham bu yerda yodgorlik, mana bir oyog'ingiz yerning janub qismida, yer sharining bir qismi bo'lsa, ikkinchi oyoq ikkinchi shimol tarafda janub oyog'ingizni qo'yib bemalol gaplashasiz. Ya'niki bir qanaqadir bir ajoyib bir tuyg'uni his qilasiz. Yer sharining qanchalik kengligini. Bu endi bu haqda ma'lumotlarimiz o'zbek olimlarida, manbalarda juda ko'p. Ayniqsa Abu Rayhon Beruniyda juda ko'p masallar bor. Ya'ni shu bilan birgalikda Hazrat Navoiyning olam haqidagi ularning dunyo qarashlari. Bularimiz faqatgina shoir, tarixchi deb emas, mutafakkir so'zi bilan, ya'ni fikrlovchi, yirik olim sifatida bularni biz tilga olishimiz kerak, qayta-qayta. Bularni o'rganishimiz kerak. Shu bilan birgalikda men o'zbekistonliklarni bu shaharga yana qayta-qayta kelishlarini istayman. O'zbekiston tarixi telekanali mana shu telekanallar ichida birinchi bo'lib mana shu narsa mavzuni yoritayotgan bo'lsa, bundan keyingi boshqa kanallardan ham kelishini istaymiz. Ya'ni bizning odamlarimizga ko'proq ma'lumotlar kerak. Birinchidan. Endi ikkinchidan Indoneziya dunyodagi eng musulmonlar ko'p yashaydigan 300 milliondan ortiqroq musulmon istiqomat qiladigan mamlakat sanaladi. Bu mamlakat haqida ya'ni ma'lumotlarni berib boramiz. Ekvator chizig'idagi bu shaharda maktab o'quvchilari uchun alohida dars o'tiladi.
Bu darslarda Abu Rayhon Beruniy, Mirzo Ulug'bek nomlarining tilga olinishi bizda faxr tuyg'usini uyg'otdi. Yoshligidan bolalarda tabiatga mehr uyg'otish uchun bu darslar juda muhim. Majmuada qiziq bir so'zga duch kelib, nahotki bu so'z Amir Temur bobomiz nomi bilan bog'liq bo'lsa deya hayratlansak, bu so'z Indoneziya tilida sharq degani ekan. Muzeyda globus turibdi. Bu yerga juda ko'plab maktab o'quvchilarini ham hozir ko'rdik. Mana hozir qaraydigan bo'lsak, mana ekvator chizig'i, mana biz hozir mana bu yerda Pontianak shahrida turibmiz. Mana Indoneziyaning mana bu barmog'imdan turgan joyda biz shu yerda turibmiz. Ya'niki yer sharining ikkiga bo'lingan joyidamiz. Andiq ustida turibdi. Umuman ekvator chizig'i ustida Afrikadagi bir nechta mamlakatlarda shaharlar bor va shu bilan birgalikda Braziliya va mana bu Kolumbiya shaharlarida mana shunday ekvator ustida 7-8 ta shahar bor. Ular juda ham qiziqarli. Maktab o'quvchilariga alohida bu yerda tushuncha beryapti. Ya'ni geografik tushunchani ular hali maktabda boshlang'ich sinfda ular o'rganyapti. Yer sharining necha qismga bo'linishligi to'g'risida, qutb yulduzi nima to'g'risida bularning bilimlari qaysidir men aytgan bo'lardimki, ular o'tayotgan dars qanaqadir bir boshqacharoq tarzda o'tdi hozir e'tibor qilgan bo'lsangiz. Qadrli teletomoshabinlar, ochig'i shimoldan janubga bir qadam degan so'zni aynan shu yerda olish mumkin. Ana. Qadrli teletomoshabinlar, biz Kaliman orolidagi muzeyga keldik. Bu muzey hozir bizga juda ham qiziq. Ehtimol bizni tariximizga oid biron bir manbalar ham chiqib qolar. Qani ketdik. Muzeyga kirar ekanmiz, og'zimiz lang ochildi. Sababi bu yerda bizning matolarning ayni o'zi namoyish etilgan edi. Momolarimiz to'qigan naqshlar deysizmi? Munchoqlardagi naqshlardan tortib, matolardagi naqshlar bizni naqshlarni takrorlagan edi. To'qimachilik asbob uskunalaridan tortib, sopol idishlar ham bizni asori atiqalarimizning aynan o'zginasi. Pontianak tarixini o'rganish kerak. Sababi o'zbek davlatchilik tarixi bilan bog'liq jihatlari ko'pga o'xshaydi. Hatto sandiqlar ham juda o'xshash. Marg'ilon qadimdan atlaslari bilan mashhur. To'y marosimi aks etgan ekspozitsiyada ham bolishlar, sarpolar bizning to'ylarimizni eslatadi. Pontianak sultonlik bo'lib, bu yerni saidlar boshqarishgan bir paytlar. Keyinchalik Indoneziya tarkibiga kirgan ekan. Ehtimol Buyuk Ipak yo'li orqali bizning madaniyat ham bu o'lkalarga kirib kelgandir. Qadrli teletomoshabinlar, bir narsaga e'tibor berdik. Biz hozir Kaliman orolidagi muzeyda qarang, naqshlar bir xil. Hamma naqshlar bir xil. Ko'ryapsizmi? Aynan O'zbekistonning naqshlari bilan bir xil qoyil qoldik. Bu muzeyda demak qaysidir ma'noda bizda ajdodlarimiz bu yerga kelgan va bu yerdagilarga to'qimachilik san'atidan dars bergan. Sulton Sharif Hamid II Al-Qodiriy janoblari Pontianak rivoji uchun juda katta ishlarni amalga oshirgan. Indoneziya dunyodagi eng katta musulmon davlati, ammo hindular, nasroniylar ham bor. Ko'plab mahalliy an'analar saqlanib qolgan. Ta'lim tizimi 6 yillik, boshlang'ich 3 yillik, o'rta va 3 yillik yuqori va 4 yillik universitet. Kuchli universitetlar ham bor, ammo qishloqlarda maktab va o'qituvchilar yetishmaydi. Indoneziya aql bovar qilmas madaniy rang-baranglik mamlakati. 3000 dan ortiq an'anaviy raqslar, o'nlab musiqa uslublari, Tana Toraja uylari, Minangkabau arxitekturasi, bularning barchasi turli ta'sirlar aralashmasidir. Musiqaning asosiy instrumentlari gamelan, gonglar. Mashhur zamonaviy yo'nalish esa dangdut. Bu muzeyda juda ko'p narsalar bizning millatimiz bilan o'xshashlik tomonlar bor muzey ashyolarini ko'ryapmiz. Mana shulardan bittasi, misol uchun mana hozir yonimizda turibdi. Buni o'rgamchik deyiladi Surxondaryoda. Ya'niki
biron bir mahsulot ko'proq gilam to'qishda ishlatiladigan mana bu asboblar xuddi Surxondaryodagi o'zidek. Endi bundan salgina keyingi bo'linmaga o'tsangiz, Marg'ilon ipak to'qish san'atining namunasini ko'ramiz hozir. Mana shöyle ko'rib turibsiz, mana ipaklar turibdi. Mana bu endi qurilma Surxondaryoda O'rgamchik deyiladi. Endi bu Farg'ona vodiysida qanday deyishni ayta olmayman, lekin xuddi mana shu Marg'ilon atlas ishlab chiqarish maktabining bir ko'rinishi. Hattoki mana e'tibor qilsangiz, mana namunalari turibdi. O'shalarda ham mana shu Surxondaryo maktabi va Farg'ona maktabining bir materiallarining bir nimasi ko'rinib turibdi demoqchimanki, namunalarni ko'rib turibmiz. Endi bizda yana nimalar o'xshashlik taraflari bor to'qimachilikdan tashqari. Hozir tepaga chiqayotganda e'tibor qilgan bo'lsak, bizdagi ibtidoiy jamoat tuzumi to'g'risidagi ma'lumotlar Boysunda topilgan qadimiy ashyolarning namunalariga o'xshash, xuddi bu yerda ham o'shanaqa qadimiy ibtidoiy jamoat tuzumidagi odamlarning yashash tarzi ko'rsatilgan eksponatlar bor. Shu bilan birgalikda yana ikkinchi narsa, bu yerda yana yog'och o'ymakorligi bizdagi yog'och o'ymakorlik bilan o'xshashligini sezishingiz mumkin. Ya'ni bu yerda Buxoro maktabi bilan qanaqadir bir yaqinlikni his qilyapmiz-da, ko'ryapmiz. Shu bilan birgalikda endi yana bitta narsaga e'tibor qaratdim bu muzeyda, musiqa asboblari. Ya'ni bizdagi Temuriylar davridagi doira va shu bilan birgalikda undan keyingi davrlarda bo'lgan do'mbiralarning shakllari bir-biriga juda o'xshash mana bu eksponatlarda o'sha namunalarni ko'ryapmiz. Bu Osiyo mamlakatlarida necha ming yillik tarixga ega sopol idishlar, ko'zalar bular hamma joyda bor. Men asosiy aytadigan narsam undan tashqari keyingi bizlardagi bir-biriga o'xshash bo'lgan ishlab chiqarish mahsulotlari to'g'risida gapirdim. Shu bilan birgalikda endi bizdan farqli tomoni nima deganda, endi bu yerda hamma tomoni dengiz bo'lgani uchun bu yerda kemasozlik san'atining taraqqiy etishi ko'rgazma ashyolar bilan ko'rsatilgan. O'sha kema yasash sanoatining rivojlanishini, ham san'at ham sanoatining rivojlanishini namunalarini biz bu yerda ko'ryapmiz, kemasozlikni. Shu bilan birgalikda endi albatta ov qurollari bu yerda bor, xuddi bizdagidek. Bu taraflardan o'xshashlik jihatlari ko'p. Mana bu yerda bir nechta xil maktabini ko'rishimiz mumkin. Chunki Indoneziyada bir necha xil millatlar yashaydi, bilamiz. Ya'niki bu yerda hindlar bor, bu yerda xitoyliklar bor, bu yerda musulmonlar bor. Lekin mana shu yerda o'zida ko'rinib turibdi. Mana bu Alloh so'zi yozilgan. Endi orqa tarafingizga qarasangiz, mana ajdarhoning nimasi endi bu endi xitoyliklarga xos Xitoy maktabi demoqchiman. Ya'ni tasviriy san'ati, shunaqa yasalishi. Mana Chinnilar, Xitoy, Yapon ham bor ekan hattoki. Bu yerda bir necha xil maktab bor ko'rinib turibdi. Endi afsuski bu yerda mutaxassis bo'lganda yaxshi bo'lar edi. Elmira Gul degan bizda yaxshi mutaxassis bor Toshkentlik, agar bilsangiz. O'sha ayol nihoyatda yaxshi tushuntira biladi. Mana shunaqa chiroyli nimalarga e'tibor qilib, ya'ni uni maktabi, yaratilish san'atini opamiz juda yaxshi biladilar. Bu endi miniatyura. Ya'ni mana shu sopol idishda miniatyuraning chizilishiga e'tibor qiling. Qanchalik go'zallik bilan chizilganligiga. Musulmonlar davlati-ku, buni asoschisi Sulton Abdurrahmon 1771 asoschisi. Mana shu sultonlik bilan to 1950-yilgacha. 1950-yildan keyin Pontianak Indoneziya tarkibiga kiradi, ya'ni Indoneziya Qo'shma Shtatlari deb atalgan. Shtat sifatida kiritiladi. Hozir ham baribir sultonlik. Kichkinagina mana shu Pontianakning o'zi. Endi bu rasmiy tarzda Indoneziyaga bo'ysunadi. Tasarrufida uning. Muzeydagi musiqa asboblarining o'xshashligi alohida mavzu. Mana bu Surxondaryo va Qashqadaryo uslubidagi to'qilgan munchoqli taqinchoqlar birga-bir o'xshaydi. Pontianak milliy urf-odatlari ham bizning urf-odatlar bilan hamohang. Kelin-kuyovlarning kiyimlaridagi o'xshashlik ham hayratimizni oshirdi. Ochig'i do'konlariga qiziqib, juda ajoyib naqshlarni ko'rdik. Bu naqshlar bizning naqshlarimizga juda ham o'xshash va hayron qoldik. Surxondaryo, Qashqadaryoda aynan mana shunday to'qish ishlarini momolarimiz bajarishar edi. Ochig'i bir Pontianakni tarixi bilan qiziqib ko'rish kerak. Rostdan ham juda ham ko'p yaqin naqshlardan tortib asor atiqalar, ko'zalar, har xil mana muzeyga ham kirdik. Ana shu muzeyda ham bizni tariximizga juda ham o'xshab ketadigan holatlarni uchratdik.
Pontianakni sultonlik boshqaradi dedik. Payg'ambarimizning 31-avlodi bo'lgan Sulton Sharif Hamid II al-Qodiriy janoblarining avlodi bo'lgan Ivan al-Qodiriy bizga Pontianak tarixini gapirib berar ekan, Bobo Kalonining Turkiston saytlari bilan aloqalari bo'lganligini, maktublar orqali yozishmalar olib borilganligini ta'kidladi. Bildikki, muzeydagi hunarmandchilik asbob-uskunalari bekorga bu yerda paydo bo'lmagan ekan. Pontianak arxivlarida ko'p manbalar borga o'xshaydi. Buni albatta olimlarimiz tadqiq etishlari lozim. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum. Bizning Pontianakka xush kelibsiz. Ekvator chizig'ida joylashgan shaharlar ko'p emas. Bu yerda to'satdan yomg'ir yog'ib, daryolar toshib turadi. Ammo havo mo'tadil. O'zbekistondan kelgan olimlar bizga ko'rsatgan milliy kiyimlarini va to'qimachilik ashyolarini ko'rib, biznikimikan deb o'ylab qoldim. Sulton Sharif Hamid II al-Qodiriy janoblarining avlodi bo'lganligim sabab Turkiston o'lkasidagi sayidlar haqida ko'p eshitganman. Ayniqsa Imom Ismoil al-Buxoriy hazratlarining maqbaralarini ziyorat qilish katta orzuyim. Keyin Buxorodagi 7 pir va Bahovuddin Naqshbandiy hazratlarini maqbaralarini ham ziyorat qilmoqchiman. Pontianak shahrida saytlar ko'p. Agar O'zbekistondagi arxivlarni va bizdagi arxivlarni olimlar o'rgansa, ko'plab manbalar chiqishi mumkin. Barcha o'zbekistonliklarni Pontianakka taklif qilib qolaman. Inshaalloh bu hamkorligimiz do'stlikka aylанadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mashaalloh, tabarakalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrli teletomoshabinlar, biz hozir dunyodagi eng uzun daryolardan biri Kalipus daryosiga ketyapmiz. Qani ketdik. Pontianakdagi eng katta masjidlardan biri bu Raya Mujahidin masjididir. Kalimantan orolida joylashgan Pontianakdagi Kalipus daryosi alohida ahamiyatga ega. Bu daryo tez-tez toshib tursa-da, Pontianakni ichimlik suvi bilan ta'minlaydi. Biz borganimizda suv toshqini mavsumi bo'lib, suv biroz loyqalangan ekan, ammo daryo suvi aslida tiniq suv bo'lib, uning suvi chuchuk suvdir. Daryoni Pontianakdan samolyotda qaytayotganimizda tasvirga tushirib olishga muvaffaq bo'ldik. Qadrli teletomoshabinlar, biz hozir Indoneziyaning Pontianak shahrida joylashgan Kalimantan orolidagi Kalipus daryosiga keldik. Bu daryo dunyodagi daryolar kabi juda uzun daryo bo'lib, uning uzunligi 1143 kilometrni tashkil etadi. Biz bilan birga yurgan Ayvanning aytishicha, aynan bu daryodan suv ichsangiz, bu yerga qayta kelaverar ekansiz. Chuchuk suv ekan, haqiqatan ham juda mazali suv. Qadrli teletomoshabinlar, albatta bu yerga keling va ekvator chizig'idagi Pontianak shahriga mehmon bo'ling. Biz keyingi ko'rsatuvlarimizda mana shunday ajoyib shaharlardan ko'rsatuv berib boramiz. Hozir esa xayr, omon bo'ling.